Доброе утро всем, доброе утро. Assalomu alaykum. Qurbon hayiti muborak barchamizga. Qurbon hayiti muborak barchamizga. Sog' bo'linglar. Qurbon hayitini hammamiz chiroyli o'qib olib, qurbonliklarni qilib barchamiz ehson qiluvchilardan barchamizni qilgin, ehson qilib charchamaydiganlardan qilgin. Mana masjidga keldik. Город Кемерово, мечеть Munira. Bismillahirrohmanirrohim. Мечеть заходим. Assalomu alaykum. Hoji akam mana shu yerdalar, inshaalloh ertalabda. Prямой efirmi? Ha, yo'q, prямой emas, hozir ketadi. Ana hoji akam mana shu yerdalar inshaalloh. Hoji aka. Assalomu alaykum. Hoji aka. Qani? Вот Исламбек. Народ подтягивается потихоньку, вот.